Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi pritsepni sotdik. Bugungi sana esa 2025-yil 14-iyun kuni, xudo xohlasa, bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsepimiz размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 2,40 bo'ldi. Taglari 3,5 santimetrlik qalin poldan qilib berdik. Bort 40 santimetr, решётка si 70 bo'ldi. Poldan 1,10 bo'ldi. Bu Xorazm viloyati Hazorasp tumanidan berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi, брат? Avvalambor kim bo'lsa, Nexia, yana bilan kim bo'lsa. 9,5 million. 9,5 million ang фаркоп, elektromontajlar bilan bir Hamma ichida. Biza tabriklayman. Keyin shamol. Aytdim, avvalom kelyapti bozor, doim. Yana pritsepimizni bir qator обзор etib o'tamiz. Romlar швеллер, 15 lastikli balonlar bilan traktor pritsep risollaridan taglar polini qalinliklari okura suvetda. Kim qanday цвет da kerak bo'lsa, qilib beraveramiz. Raqamimiz shu, справка beramiz. Xorazm viloyati Hazorasp tumanidan berdik. 1 tonna 400 замок lar bilan, yana zanjirlari, заводской кобот фаркоп lari bilan, yana bu yerda вилка si. Kim shunday pritseplar kerak bo'lsa, заказ beraverasizlar. Tayyor pritseplarimiz ham bor, har xil turda pritseplarimiz bor. Yana shu yaxshi stoplar bilan qo'yib beramiz. Layk bosib, qo'llab quvvatlab tursangizlar. Neydi? Damas. Obuna bo'lganlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, sog' bo'linglar, salomat bo'ling.